Assalomu alaykum, Ko'ksaro savdo majmuasini xaridorlari, kuzatib boruvchilarimiz. Xo'p, taxtalarimiz kelgan, anchadan beri lirik chekinish qilganmiz. Mana, xudo xohlasa, yangi videolar chiqarishni boshlaymiz bundan ba'yi. 4 ga 14 минусовой 125 mingdan 6 metrli beryapmiz, сосна. Bularimiz bor. 4 ga 12,5 минусовой. Bu degani qalin минусовой bo'ladi. 4 gacha ko'rsatadi. Xo'p, сосна 100%. 110 ming so'm kami bor. 107 minggacha tushib beryapmiz. Holatlari go'zal, xudo xohlasa. Xo'p, bu tarafda taxtalarimiz bor. 4 ga 17 lik taxtalarimiz. Сосна 100%. 150 ming so'm kami bor bularda ham. Holatlari go'zal. Xudo xohlasa. Chor qirranasi 100% сосна. Xo'p, 2 ga 11 lik taxtalarimiz bor. Uzunligi 6 metrli сосна. Bularni ham 50 ming, 48 minggacha tushib beryapmiz. Keyin bugun, xo'p, kecha kun kelgan pollilarimiz bor. Bugun ham, xudo xohlasa, vagon ochamiz inshaalloh. Ularga ham ma'lumot beramiz. Xo'p. Kecha yangi shpondan chiqqan pollilarimiz. Xo'p, qalini ikkili, eni shpondan keyin 12,5 qolgan. Uzuni 4 metr. 100% сосна. Mana shu qanday ko'rayotgan bo'lsalar ham, taylari ham xuddi mana shunday taxtalar, xudo xohlasa. Bu holat. Buni narxi 47 600 so'm chiqyapti. Xo'p. Shpondan keyingi qolgan размер i ikkili. Xo'p, eni 12,5 li, uzuni 4 metrli. Xo'p. Yana bir xil taxtamiz kelgan yana. Shpondan oldingi holat 13,5 li, shpondan keyin 12,8 qolgan. Uzuni 4 metrli. 100% сосна. Taxta o'ta go'zal, xudo xohlasa. Bexijolat. Quruq, заводской. Buni narxi 48 300 so'm chiqyapti. Xo'p, endi bu tarafdan tushuntiradigan bo'lsak. Xo'p. 2 ga 11 lik. Shpondan keyin 10 qoladi. 10, 12 qoladi. Bular narxi 40 ming so'm, yengilroq qilib beramiz. Keyin рейка larimiz bor. 2 ga 45 lik. Xo'p, ich qatorli pachka. Xo'p, 40 metrdan bo'ladi. Ichiga javob beramiz. 4 ming so'm kami bor bularda ham. Mana bu рейка larimiz bor. 2 ga 45 lik. Bular 3600 so'mdan qilib beramiz bularni. Ko'proq olinsa. Xo'p, endi aylanib o'tamiz endi, atroflar yukka to'lib ketgan. 23 ga 23 ga 4,5 lik 5 ming so'm kami bor. Xudo xohlasa, yengilroq qilib beramiz, kelaverasizlar. Mana рейка larimiz bor. 4,5 ga 3,5 шипр рейка 4 metrli. Bular 7 ming so'm kami bor. Xudo xohlasa, ularni yengilroq qilib beramiz. Брус larimiz bor 9 ga 11. 185 ming so'm kami bor bularda ham. Xo'p, bu taxtamiz orqasida ham брус larimiz bor. Kimga брус zarurat bo'lsa, yondan olamiz. Endi oldin to'sib tashlashdi bolalar. 9 ga 14. Tepaga chiqishimiz. 9 ga 14, 9 ga 17 брус larimiz bor. Xo'p, yana bir ideal chiroyli taxtamiz bor. Yana bir ideal chiroyli taxtalarimiz bor. 2,5 ga 10 lik. Qalin to'liq 2,5 li, eni 10 li, shpondanki 93 qoladi, 903 qoladi. Uzuni 4 metrli. Сосна. Xudo xohlasa, ko'zlari mayda ko'z. Xo'p, bularda 46 mingdan qilib beryapmiz. Mana yerda, xo'p, лапша liklarimiz bor. Bular 35 ming, 33 mingdan qilib beryapmiz. Рейка larimiz bor. 3 metrli so'ragan akalarimizga. Xo'p, 21 ga 45 lik, uzun 3 metrli. Pachkaga 3,5 ming so'mdan beryapmiz. 3 metrli taxtalarimiz bor hunarmand akalarimizga. Qalini 2, eni 12,8 chiqadi. 35 ming so'm kami bor. 3 metrli рейка larimiz bor. 35 ga 45, 6 ming so'm kami bor ularda ham. Aytda 5 ga 15 3 metrli taxtalarimiz bor. Сушилка. Bular 90 ming so'm qilib beryapmiz. Endi bu tarafga o'tadigan bo'lsak, 3,5 ga 4,5 стропила miz bor, сосна. Holati go'zal. 100% сосна. Qalini 3,5 lik, eni 14 lik. 115 ming so'm kami bor. Bu yerda 4 ga 14 to'liq размер imiz ham bor. Xudo xohlasa, taxtasi o'ta go'zal. Sasna. Bularni 135 ming so'm kamaytirib beryapmiz. 5 funt so'ragan akalarimiz bo'ladi. 13.3, 13.5lik taxtalarimiz bor. Bular narxlari ham 47 ming, 45 minggacha chiqib qolishi mumkin. 16.2 so'ragan akalarimiz bo'ladi, hunarmand akalarimiz. Bular narxi 52 minggacha chiqib qoladi. 52 mingdan 55 minggacha chiqib qoladi. Xudo xolasa. Strapillalarimiz bor. 35 ga 11lik 4 metrli, uzuni 4 metrli 60 ming so'm beryapmiz. 31lik, 32lik bas, 35lik, 3.5lik bu degan akalar. Va yerda 4 ga 11imiz bor. 34 ga 11 минусовой. Hop, bular 70 ming so'm kami bor. 68 minggacha tushib beryapti. Mana yerda 31 ga 11lik, qalin 31lik, eni 11lik, uzuni 4 metrli sasnalarimiz bor. Lagaga ham, strabilaga ham ishlatishaveradi. Bular 57 ming so'mdan qilib beryapmiz. Hop, 3.5 ga 14lik deyiladigan strabilalarimiz bor. Hop, qalini 3.5, eni 14, uzuni 4 metrli. Bu strapilalarimiz 75 ming so'm, 73 minggacha tushib beryapmiz hozirgi kunda. Qalini 2lik taxtalarimiz bor. Polli. Hop, bu 98 dan chiqqan 9 ni bosadi o'rnini, 35 ming so'm chiqyapti. Mana 18 dan chiqqan 10 ni bosadi o'rnini. Spontan keyin bular hop 38 ming so'm qilib berdik, 38,5 ming qilib berdik ulgurjiga. Mana bu taxtamiz 10.5 dan chiqqan. Hop, spontanga 97 ni yopadi. Bu taxtalarimiz, hop, buni 37,5 mingdan qilib berdik. Hop, ko'pchilikdan eshityapmiz 5 ga 20 listovoy 6 metrlikda. 5 ga 26 metrli listovoy ko'pchilik topolmayapti ekan, bor. To'liq razmer. Uzun 6 metrli. Hop, bularni 275 mingdan qilib beryapmiz. Xudo xolasa bor. Inshaalloh holatlari go'zal. Aytaverasizlar. 5 ga 4 rekalarimiz bor. To'liq razmer. Metri 9 ming so'mdan. Keyin yana bir rekamiz bor. Hop, 4 ga 4.5. Pachkasi 6 talik. Xudo xolasa holati go'zal. Inshaalloh kimga zarurat bo'lsa chiqaverasizlar. Endi kelayotgan kunlardan o'zim eshittirib, videolar qo'yib, Instagramga ham, YouTube'ga ham qo'yib turamiz. Mahmudjon ishlar chiqib qolgani uchun tanaffus qilib turamiz. Xudo xolasa yana o'zlari keladilar Mahmudjonni ham. Hammaga e'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar. Kunlar xayrli bo'lsin.